Voy, yig'lama. Voy, voy, shirin bola. Voy. Mashinaning ichida bola qolib ketgan ekan, iloji boricha tez ketyapmiz. Alo, dada. Вы через сколько будете? Мне просто маленький ребенок в машине. Через 5 минут буду, через 5 минут. Давайте, у меня просто маленький ребенок в машине, она плачет, поэтому. Хорошо, хорошо, иду, иду, срочно иду. Oilam biz ishga ham to'g'ri kelar ekan, tezroq yurmasam bo'lmaydi. Telefon qilib yotibdilar. Qanaqa бордовый mashina bu yoqda. Assalomu alaykum, charchamayapsizlarmi? Bitta bolami? Yig'lamayaptimi? Yo'q, tinch qoldimi уже? Yomon yig'layapti. Voy, jonim bolam. Voy, yig'lama. Voy, voy, shirin bola. Voy. Voy, voy. Ключ у вас? Bo'ldi. Tushib ketdi narsalar. Ha, sizdami? Aka, rahmat kattakon. Salomat bo'linglar, aka. Charchamanglar. Yaxshimi, yig'lamayaptimi? Yo'q, tekin. Duo qilib qo'ysanglar bo'ldi. Xo'p, sog' bo'linglar. Xudoga shukr, xudo xohlasa bo'ldi. Ko'p qoidani buzdim lekin ishqilib. No, ko'p shtraf kelmasa bo'ldi. O'zimda ham shirin bolasam bordi.